Assalomu alaykum barchaga. Bugun sizlar bilan jigar kasalliklarini xalq davolari bilan davolash va uni oldini olish haqida suhbatlashamiz. Jigar kasalliklari sekin rivojlanadi. Yillar davomida asimptomatik tarzda oqadi. Organ juda jiddiy patologik jarayonlar rivojlanganda o'zini his qiladi. Jigar disfunksiyasi hayot uchun xavfli kasalliklarga olib keladi. Siroz va saraton. Ko'p odamlar jigarni xalq davolari yordamida davolashadi. Uy preparatlari yallig'lanish jarayonlarini, infeksiyalarni bartaraf qiladi. Safro chiqishini yaxshilaydi. Hujayralarni tozalash va yangilanishga yordam beradi. Ular metabolizm va ovqat hazm qilishni tiklashga yordam beradi. Shu bilan bir qatorda usullar jigar kasalliklarini bartaraf qiladi. Og'ir asoratlarni rivojlanishiga yo'l qo'ymaydi. Jigar organizmimizda ko'plab funksiyalarni bajaradi. Misol uchun toksinlarni zararsizlantiradi, vitaminlarni saqlashga hissa qo'shadi. Gormonlar va fermentlar moddalarni ishlab chiqaradi. Qon ta'minoti zaxiralari. Safro hosil qiladi. Ovqat hazm qilishni nazorat qiladi. Metabolizmni tartibga soladi. Tanamizni sog'ligini saqlash uchun asosiy profilaktika choralariga rioya qilish kerak. Maxsus parhezga rioya qilish, jigar faoliyatini qo'llab-quvvatlovchi ovqatlar iste'mol qiling. Achchiq, sho'r, qovurilgan, yog'li shirinliklarni kamdan-kam iste'mol qiling. Spirtli ichimliklarni iste'mol qilmang. Chekmang, giyohvand moddalarni qabul qilmang. Xalq tabobati bilan davolash jigar kasalliklariga qarshi kurashni samarali vositasidir. Ammo agar ushbu organga xos bo'lmagan kasallik belgilari mavjud bo'lsa, uni o'z-o'zidan davolamaslik kerak. Eng yaxshi yo'l avval kasallikni aniqlab olib va davolovchi shifokor, terapevtga murojaat qilish zarur. Jigarni davolash uchun asal bilan qovoq. Meva yarmiga bo'linadi. Urug'lari olib tashlanadi. Chuqurchasiga asal to'ldiriladi. Sharbat hosil bo'lguncha qoldiriladi. Preparatni kuniga 3 marta yarim stakandan ichib turishingiz kerak. Sirop tanani tozalaydi, yomon xolesterinni olib tashlaydi. Lipidlar almashinuvini normallashtiradi va semirishni oldini oladi. Jigarni davolashda xalq davolarini qo'llashda ehtiyot bo'lish kerak. Ba'zi o'simliklarni afzalliklariga qaramay, ular bilan doimo shug'ullanish va ishlatish kerak emas. Masalan, o'tkir yallig'lanishli organlar bo'lganda, oshqozon-ichak trakti patologiyalarida, yurak kasalliklarida va homiladorlik jarayonida. Gepatitga qarshi dori 3 litr qaynoq suvda 1 kg horseradish, ya'ni sholg'om ildizi qo'yiladi. 24 soat davomida uni filtrlanadi. Ovqatdan oldin yarim stakan ichiladi.
7 gün davomida bu jarayonga amal qilsangiz, samarali natijaga erishishingiz mumkin. Lavlagi sabzi sharbati. Yangi siqilgan sharbat jigarni xolesterin va zaharlardan tozalash uchun yaxshi ichimlik. Bu tananing ishini rag'batlantiradi. Immunitet tizimini mustahkamlaydi. Sabzi va lavlagi sharbatlari 10:3 yoki 10:1 nisbatda aralashtiriladi va kuniga 3 marta ovqatdan oldin ichiladi. Ya'ni 10 ta sabziga 3 dona lavlagi ishlatiladi. Unga shakar, asal, limon yoki bodring sharbatini qo'shishga ruxsat beriladi. İçimlik 15 daqiqalik çökishidan keyin olinadi. Bu vaqt davomida hazm qilishimizga qiyin bo'lgan birikmalar oksidlanadi va neytrallanadi. Sabzi sharbati lavlagi ta'sirini kuchaytiradi. Sabzi tarkibidagi beta-karotin o't yo'llarini tozalaydi. Xurmo. Jigar uchun xurmo yeyish foydalidir. U immunitetni oshiradi, yomon xolesterinni so'rilishiga yo'l qo'ymaydi. Gepatitlarni yo'q qiladigan kanserogenlar va toksinlarni bog'laydi. Mevalar oddiygina yuviladi va iste'mol qilinadi. Jigar kasalligini hech qanday alomatlarini e'tiborsiz qoldirmang va o'z vaqtida davolanishni boshlang. Bu organ patologiyalari o'limga olib keladigan asoratlarga olib keladi. Ko'pgina mavjud xalq davolanishlari jigarni davolash bilan konservativ terapiya usullaridan ko'ra samaraliroq kurashadi. Ammo shuni unutmaslik kerakki, ularni o'z xohishimizga ko'ra qabul qilish emas, balki shifokor tavsiyasiga ko'ra ishlatishimiz zarur. Jigar inson uchun muhim organlardan biridir. Uning kasalliklarning rivojlanishi va o'z vaqtida davolashning yo'qligi bilan hayotga tahdid paydo bo'lishi mumkin. Xuddi shu holatda, agar kasallikka qarshi kurash o'z vaqtida boshlangan bo'lsa, sog'ligimizni saqlab qolishimizni uzoq yillarga belgilashimiz mumkin. Jigarda buzilishning eng kichik alomati bilan siz darhol tibbiy yordamga murojaat qiling. Tibbiy muassasaga tashrifni kechiktirish va hamma narsa o'z-o'zidan o'tib ketishiga umid qilish mumkin emas. Chunki kasallikning rivojlangan shakli bilan bemorning hayotini saqlab qolish har doim ham mumkin bo'lmaydi. Kasallikni dastlabki bosqichida bo'lganida tashxis qo'yilgandan so'ng davolanishda xalq davolanish usullaridan foydalanish mumkin. Ular xavfsiz va samarali bo'lib, odamni qisqa vaqt ichida davolay oladi. Jigar insonning muhim organlaridan biri. U turli xil funksiyalarni bajaradi. Uning kasalliklariga hech qachon e'tiborsiz bo'lmang. Jigar kasalligini eng keng tarqalgan sabablari shifokorlar spirtli ichimliklarni iste'mol qilish va noto'g'ri ovqatlanish deb ataydi. Shunisi e'tiborga loyiqki, agar dietamiz muvozanatli bo'lmasa, juda ko'p yoki juda kam ovqatlanilsa, jigar albatta ishlamay qoladi. Ochlik ham tanaga
bir xil darajada zararli. Kasallikni dastlabki belgilari paydo bo'lgan taqdirda, birinchi navbatda dietamizni qayta ko'rib chiqishingiz kerak. Tananing ishida buzilishlar bo'lsa, dietamizda kerakli bo'lmagan mahsulotlarni chiqarib tashlash kerak. Spirtli ichimliklar, qovurilgan ovqatlar, tez tayyorlanadigan fast foodlar, gazlangan ichimliklar, kuchli choy, qahva, ko'p miqdordagi kimyoviy qo'shimchalar bo'lgan mahsulotlarni kamroq iste'mol qilgan ma'qul. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. O'z sog'lig'ingizga befarq bo'lmang.